Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah subhanahu ve teala'ya hamdü sanalar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'ye salatu selamlar. O zatka hak yolda irgeçken İslam ümmetige dünyada nusrat, ahirette Allah subhanahu wa ta'ala'nın necatını sorayımız. Münasebet manası da hadir köp tekrarlanıyetken şu Malibu macerasıge tuhtalıp utmakçıman. Malibu macerasını aynen obyekt sıfatı da kayırdan aldı, nimege bundak kıldı, sizin münasebetiniz kanday degen geplerge kıskaça gapirib o'tib ketaman, lekin mavzuning ikkinchi bosqichi, ya'ni bahs maydonidagi nomardlar to'g'risida alohida urg'u bermoqchiman. Sababi o'sha 200lilik, ikki xil standartlik mavzulari ko'rinib turibdi, ko'p bahslarni ichida ko'rib turibmiz. Yana shunaqa vaziyatlarda yana eski shunaqangi nomardliklarni amalga oshirishga urinishyapti. Shuning uchun men bu mavzularga biroz o'zimni munosabatimni bildirmoqchiman. Malibu masalasi o'sha vaqf fondining xizmatchilari, vaqf fondiga mas'ul bo'lgan xodimlar tomonidan uni olib xalqning ko'zini o'ngida Malibuni minib nomersiz yangi salondan olib chiqib minib yurishligini shaxsan men bir inson sifatida, bir millat vakili sifatida yoqlamayman. Masalan, meni o'zimni shaxsiy qarashlarim. Chunki xalq har doim insonlarni aytayotgan gaplaridan ko'ra ularning faoliyatlaridan o'rnak qidiradi. Yaxshi bo'lsa yaxshi o'rnak, yomon bo'lsa yomon o'rnak qidiradi. O'sha yaxshi o'rnak bo'lish uchun bunday ishlardan saqlanish kerak degan meni shaxsiy tushuncham bor. Lekin bu mavzuni surishtirib borilsa, u mashina, Malibu mashinasi vaqf fondiga tegishli bo'lmagan, ya'ni diniy idoraning shaxsiy fondidagi qo'llab-quvvatlov jamg'armasidan olingan degan ya'ni bayonotni berishdi va bu bayonotni rasmiy tasdiqlash masalalari, masalan, menga tegishli emas yoki kimgadir tegishli emas, bu gapni gapirganlar buni tasdiqlash ma'nosida diniy idorada yoki boshqa rasmiy vakillarga oid, bu bizni ishimiz emas. Shaxsan o'sha shunaqangi darajada bo'lgan taqdirda ham vaqf uni qo'llab-quvvatlov ma'nosida mali bo'lmas, uni o'rniga boshqa faoliyatlarni qilishi mumkin edi. Bu endi har bir ishning rahbar strukturasining siyosatiga bog'liq. Uni shunda mana shunda yo'naltirish mumkin degan qaror qabul qilishi mumkin. Ya'ni meni fikrim shu. Buni nima uchun aytayapman? Chunki biz musulmon ekanligimizni, islom dini haqida gapirayotganligimizni va doim o'zimizni dolzarb mavzularga munosabatlarimizni bildirib kelayotganligimizni ko'rib turgan muxolif jamoalar va biz ba'zan o'sha muxolif jamoalarning botil tushunchalariga qarshi bergan e'tiroz, ya'ni raddiya munosabatlarimizdan o'ch olish uchun har bir xatoni bizga yuklashga urinayotganlarga ham alohida e'tirozimiz bor. Bu yer yuzida yoki O'zbekiston millatini ichida kimdir xato qilsa, ha deganda diniy idora aybdor bo'lavermaydi. Kimmidir qilayotgan faoliyatidan, ishidan, mas'uliyatsizligidan doim musulmonlar aybdor bo'lavermaydi. Bir musulmon o'sha o'zining islom nomi bilan faoliyatidan qilgan xatolariga butun boshli islom aybdor bo'lmaydi. Nomard bo'lmaslik kerak. Bahs maydonida bahsga o'zini loyiq deb chiqyaptimi? Bahsning o'ziga xos mardliklariga ham amal qilish kerak. Qo'lidan kelgan imkoniyat tug'ilgan zahoti musulmonlarni ayblash, islomga tosh otish imkoniyati tug'ildi deb tosh otavermaslik kerak. Mening munosabatim shu.
Mana hozir bundan oldinroq bir suhbat qildim. Suhbatda Oysha onamizning ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning onalari to'g'risidagi hadisni gapirib, u hadis sahih hadis, lekin ohad subuti ohad u oyati karimadagi va ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula oyatiga istisno tariqasida kuchi yetmaydi desam, bitta bola kirib olib hadisni botilga chiqarib tashlayapsiz deyapti meni. Holanki hadisni botilga chiqarganim yo'q. Qayerda botilga chiqardim desam, orqasida javob berolmay tuhmat qilganligi fosh bo'lgandan keyin vaqf jamoasi Malibu minib oldi, uyalmaysizmi deyapti menga. Bahs maydonidagi nomardliklar shular, sharafsizliklar. O'zlari bir insonni, o'zlari muxolif bo'lgan insonning xatosidan tuya yasashadi. O'zlari tarafkash bo'lgan fosiq, fohisha, iflosdan qahramon yasashadi. Umar Turkistoniy Rustam Karimdan qahramon yasashda davom etyapti. Rustam Karim iflos fohishalarning bir ko'rinishdagi odam. Diniy idoraga borib, diniy idora qamatib yordi deyapti. Diniy idora hech qanaqa uni qamatgani yo'q. Uni orqasidan ichki ishlar o'zi anchadan birini qidirib yurgan bo'lgan, bahona bo'ldi, o'sha kuni olib ketishgan. Hozir u uni huquqiy tomonlarini o'zlari surishtirishyapti. U davlatning ishi. Nimaga diniy idorani ayblayapti Umar Turkistoniy? U Rustam Karimga o'xshagan iflos, haromxo'r odamlar haqorat qilsa, so'ksa, ularni uzri bor. Umar Turkistoniyga o'xshagan nomardlar uchun ular uzrlik deb ulardan uzr topadi. Lekin diniy idoraga tegishli, bularning aytgan gapini gapirib bermaganligi uchun harakat qilib turgan ba'zi imomlar, ba'zi ahli ilmlarning qoqilishligi, toyilishligi gunohi kabira, xiyonat basharasi ochildi, bular munofiq kofirga soyatishdi. Tuppa-tuzuk birodarlarimiz ham. O'zi ularda ilm yo'q, hayajon bilan yashashadi. Tuppa-tuzuk o'zimizni birodarlarimiz. Biz bilan salom alik qilib turganlar hozir uni munofiq basharasi ochildi deb yotibdi. Shoshilmang birodar, shoshilmang. Shoshilmang. Din, islom nuqtai nazaridan shariatning maydondagi shaxsiyatlarini haqorat qilaverish hech qachon sizga foyda keltirmaydi. Sizga aynan shuni haqorat qilayotgan musulmon birodarim sizga foyda keltirmaydi. Zarar keltirishligi aniq, ummatga zarar keltiradi. Mana musulmonlarning ahvoli deydi. Alba degan dahriy yozyapti. Alba dahriy yozyapti. Uni sitatasini tagida alba ekanligini bilmasangiz, ateist o'sha urg'ochi maxluq. Ateist u dahriy. Uning o'sha dahriy ekanligini bilmasangiz, iqtibosini yozgan gapini Mir Rahmat yozganmikin devorasiz. Nima debdi? Imomda iymon bo'lmaydi, iymon bo'lsa imom bo'lmaydi debdi. Maqolni qarang. Maqolni qarang. Mir Rahmatning maqoli shu. Imomlarni o'sha xoin deb, masjidlarni sinagogga o'xshatib, imomlarni rohibga o'xshatib yurgan shu Mir Rahmatning gapi dahriylarga ko'chib o'tyapti. Ey musulmon birodarim, kim foyda ko'ryapti? Nima qilyapsiz? Qayoqqa qarab ketyapsiz? Bahs maydonida rujulat qani? Haqni tan olishlik qani? Vaqf mavzularida kimdir xato qilib, ba'zi tasarrufotlarda xato qilyapti, uni to'g'rilashlik o'rniga butun boshli islom ummatini, islom nomidan gapirib turgan shaxsiyatlarni ayblashlik nimaga, nima kimga kerak? Kimga kerak? Islom his hayajon dini emas. Islomda islom ummati o'zini ommaning oldida tanqid qilyapman deb haqorat qilaverishligi islom ummatining ichidagi shaxsiyatlarni faqat va faqat dushmanga foyda beradi. Biz islom ummati o'laroq itoat qilishimiz kerak bo'lgan ahli ilmlarga itoat qilib, ular aytayotgan gaplarga qanoat hosil qilib islom uchun nima xizmat labbay deya oladigan ummat bo'lmasa kammiz,
biz hech qachon g'alaba qilmaymiz, hech qachon. Nima uchun imomlarni ayblanaveradi? Nima uchun imomlarni haqorat qilaveradi? Nima manfaat bor? Nima manfaat bor? Mana islom nomidan gapiryapman. Mana islom nomidan degani musulmon shaxsiyat sifatida gapiryapman. Siz musulmon bo'lsangiz, ahli sunna val jamoa adamman desangiz, islom bugungi kundagi xalqimiz ichidagi islomiy ta'limotdagi muammolar, kamchiliklar bor. Buni e'tirof qilgan holda sizga savol. Imomlarni haqorat qilaverish, diniy idorani basharasi ochilib ketdi, munofiq bo'ldi, xalq it bo'ldi, u muftiy qolganlarni it dedi degan gapdan, u birodarim, nima manfaat bor? Sizga samimiy savol. Islom ta'limotlaridan biroz xabaringiz bor. Nima uchun bu gapni gapiryapsiz? Nima foydasi bor sizga? Masalan, tagiga yetib bormaganligingiz aniq, ichkarini bilmaysiz. O'sha Rustam Karimga o'xshagan fosiqlarning hodisasida ham 80-90% asli masalan tagini bilmaydi. Uni qahramon qilyapti Umar Turkistoniy. Sharafsiz bola shu, uyatsiz bola. Odamlarning hissiyotlaridan foydalanib, u istismor qilyapti. Ulardan foydalanib o'zining shaxsiy qarashlarini yoyishlikka harakat qilyapti. Istismor bu. Dindan foydalanish, odamlarning muammolaridan foydalanish. To'g'rimi shu? Noto'g'ri. Savolim ochiq turibdi. Bahs maydonida nomardlik qilmanglar birodarlar. Birodarimsiz, musulmonsiz, nomardlik qilmanglar. Shu Abdulloh Zufar va uning atrofidagi troll basharalar din dushmanlari tomonidan ochilgan nomi aniq bo'lmagan trollar ilmiy bahslarda hadis, oyat, Qur'on, usul, ulamolarning qo'ygan asoslari borasida bahsda pachaqlari chiqib ketdi. Ya'ni men ularni pachag'ini chiqarib olmoqchi emas edim. Ularda ilmiy manba bo'lmaganligi uchun pachag'i chiqib ketdi bularni. Ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallamni sehrgar devordi. Boshqa usullarda har xil gaplarni gapiribordi. Oyatlardan, hadislardan, usul qoidalardan bahs qilishlikka quvvatlari, manbalari qolmagandan keyin majbur bo'lib bular meni bu islom mohiyat va talqin ko'rsatuvidagi hijrat mavzusida O'zbekistonda musulmon xalqi 95% musulmonlar degan gapimni kesib olib orqasidan bir shoirga, shig'ir shoir, u ham shoir demayman, shig'ir u. Na bir qofiyasini to'g'ri keltirgan, na bir vazni bor. Qattagi 5ta fohishani 3ta bir befarosatni misol keltirib siz ko'rmaganmisiz, 95% musulmon deyapsiz, bu fohishalarni ko'rmaganmisiz, sherga zakaz qilishibdi. Uyatsizlikmi? O'ta qattiq sharmandalik. Oyatdan, hadisdan manbalari qolmadi, bahs qilasha olmayapti. Bahs maydonida kuchlari yetmaganidan endi shig'ir shoirlarga zakaz berishibdi. Sher yozib beribdi, bittasi o'qib beryapti. U ham troll, kimligini bilmaysiz. Bahs maydonida mart bo'lsin-da, dushmaning ham mart bo'lsin-da. Mart bo'lsa, maza qilasan maydonda. Kaltak yesang ham maza qilasan. Qoyil dushman kuchi zo'r, haqiqatda mart ekan deysan. Bular maydonga tushishga tushib olgan, lekin nomart. Nomartlik qilyapti. Nomartlik. Bir odamning, ular muxolif bo'lgan odamning xatosini, xato gapirib qo'yibman desa-da ham, sen xato emassan, munofiqsan, kofirsan, zolimsan, tog'utsan deyapti. Lekin Rustam Karimni og'zidan chiqqan gapi orqadan chiqqan najosati bilan bir xil gaplarini ko'rib, bu endi ko'chani bolasida buni oqlashimiz kerak deyapti bu Jamshid Muslimov degani. Oqlayapti buni. Oqlab beryapti buni. Nomardlikmi? Nomardlik. Yo, mardlik shu desanglar, u mardlikni istilohini boshqatdan kelishishimiz kerak. Nimaga imomlarimizni haqorat, nimaga musulmonlarimizni haqorat qilishimiz kerak? Nimaga? Hamma narsa imomlarimiz, musulmon
ahli ilmlarimiz, peshvolarimiz qo'lida emaski, qo'lida bor imkoniyati bor harakatni qilyapti, xatolarimizni tan olyapmiz. Yuzi berkitib olib bunaqa baqiraverish, uzoqqa boraverib turli gaplarni gapiraverish to'g'rimi? Noto'g'ri. Doston Ergashev, Malibu'ni nima qiladi endi deyaplar. Qattan bilaman men Malibu'ni nima qiladi. Noto'g'ri, mana shaxsiy pozitsiyam o'sha joydagi holat noto'g'ri. Noto'g'ri. Lekin ularni isloh qilsa bo'ladimi? Bo'ladi inshaalloh. Ichkarida har turli islohotlarga harakatlar. Men shaxsan hech kim aytmagan gap, muftiy hazratlari qattiq xafa bo'ldilar shu ishni qilgan odamlardan. Buni munosabatlarini men rasmiy tomondan u vakil emasman diniy idoradan. Lekin nima uchun diniy idorani bundoq munofiq basharasi ochilib ketdi deyapsizlar? Nima uchun? O'sha Mir Rahmat Albayga o'xshaganlarga, tegirmonlarga suv quyib beryapsizlarmi? Suv quyib beryapsizlarmi? Bu meni tanimasdan kelib gaplashib ko'rmasdan turib, bu Qo'qonda g'or sohiblari degan profildagi bola og'ziga kelgan haqoratni, og'ziga kelgan masxaravozligini qildi. Kel yuzma yuz gaplashamiz. Men Qo'qonga vaqtim bo'lmayapti. Borganda men bular bilan o'tirib gaplashaman. Voy, erkak bo'lish kerak, bahs maydonida rijol bo'lish kerak. Aytayotgan gapini isbotlab bera olmasa, u xotinga o'xshab chaynamaslik kerak orqadan turib olib. Bilmagan mavzusida, isboti bo'lmagan mavzuda aylantiravermaslik kerak. O'zi tuhmat qilib, tuhmatni fosh bo'lib qolsa, zapasnoy har doim zaxira variant bor. O'sha variantni tashlayveradi odamlar, shu nomardlar. Nima aloqasi bor? Hozir hadis haqida tuhmat qilyapti menga, "Voy, tuhmat qilyapsan" desam, "Mana Malibu'ga nima deysan, unga nima deysan?" deyapti. Trollar masalasida ham, troll mavzulari mavzusida ham doim ochiq oydin aytdim. Din to'g'risida fitna fasad tarqatayotgan, jihod qilishimiz kerak, Allohning hukmi bilan hukm qilmasa kofir bo'ladi deb yoki og'zidan kelgan shaloq gaplari bilan haqorat qilayotgan odamlar, bular musulmonlar emas bular. Ko'zingizni ochinglar, troll kompaniyalarining fabrikalari desam, bu tuppa-tuzuk madaniyatlik o'zining rasmini qo'ymagan yaxshi insonlarni ham qo'zg'ashib bu nomardlar seni ham kofir dedi tarqatishyapti. Nomardlikmi? Nomardlik. Xo'p. Shu mavzular bo'yicha mana bahs maydonidagi rujulat, bahsning kriteriyalariga amal qilish, o'zi bilgan mavzularda madaniy suratda suhbat qilishlik ma'nosida mana jonli muloqotda turibmiz. Beringlar savolinglarni. Nima haqida? Mana yana nomardliklardan bittasi bu o'sha Abdullo Zufarning troll fabrikalari. Abdullo Zufar inkubatoridan chiqqan jo'jalar Abror Muxtor Ali romanni din hijobni diniy unsur emas, hijob dindan emas dedi deb hali ham tarqatib yotishibdi. Bu tarqatishlikdan ko'zlangan maqsad o'sha haqiqat haqidagi gaplarimizni ham obro'sini tushirish uchun urinayotgan harakat bu. Nomard harakatlar. Ro'mol haqida, hijob haqida meni singari ko'p gapirmadi shekilli jonli efirda odamlar. Kim bor? Menda o'sha yig'ib chiqdim, yaqin bir soatdan oshiqroq ro'molga bergan savol javoblarim bor ekan, 2 soatga yaqin jonli muloqotlarim bor. Turibdi ro'mol hijob haqidagi pozitsiya, islomning dinning pozitsiyasi qanaqa ekanligi. Bular uzr ham so'rashgani yo'q. Hozir endi shoir, shig'ir shoirlarga zakas qilib biz haqimizda turli gaplarni gapirib yotishibdi. Mana hozir nima savolinglar bor? O'sha bahs maydonidagi gaplar haqida. Musulmon birodarlarim, O'zbekistonda yashayotgan, chetda yashayotgan musulmon birodarlarim, imomlarni haqorat qilaverish ularning o'rniga muqobil varianti bo'lmagan odamning ishi emas. Imomlarning xatolarini
ularni isloh qilishlik uchun yuzma-yuz kelib, ularga shu maslahatni, vasiyatni, nasihatni qiladigan odam yoki ijtimoiy tarmoqda bo'lsin, chiroyli ma'noda, madaniy suratda ularga raddiya bera oladigan odamni albatta gapi so'zi olinadi. Bittasi chiqdi, 100 bitta imomni tush ko'rdim. Tushimda hammasi shirkka qarshi anaqa qilish kerak, manaqa qilish kerak. Ma'lum bo'ldi, imomlar qilyapgan ekan u ishni. Mana birodarim, shuni eslab qo'ying. Bular bu trend uchun, o'zlari mavzu qaynab turganda o'zini ko'rsatish uchun qilishyapti. Mavzuni tagini surishtirishmagan. Majozan gapirdim tush deb deyapti. Ha, sen tushingni majozan gapirib uxlab turavergin, lekin imomlarni haqorat qilishga haqqing yo'q seni. Haqqing yo'q. Bunga men shu gapimni xato ekanligiga ilmiy asosda mana savol beringlar, gaplashaylik. Xato shu gapingiz deb aytinglar, gaplashaylik. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Bizga nima yaxshi xayriyat duo qilayotganlarga ham Alloh subhanahu va taolo ikki misl o'zi qaytarsin. Bizga yomon duo qilayotganlarga ikki misl qaytarmasin, insof bersin. Xo'p. Hasan Ne'matov: Assalomu alaykum ustoz, ojiz fikrim bor edi. Erkak kishiga mayda gaplik yarashmaydi, lekin ayrimlar juda ko'p chaynashadi. Ayrim masalalarni, aslini ham ozi shirin, kichkina muammoni kattalashtiradi. Alloh o'zi isloq qilsin barchamizga, debdilar. To'g'ri, o'sha organizovanli ishlar, bir narsani ko'p chaynayverish oqibatida ulamolarning yoki millat ichidagi peshvolarning haybatini yo'qotish ko'zda tutiladi, nazarda tutiladi. Takrorlanaversa uning qilgan xizmatlari soyada qolishligini xohlashadi. Bu psixologik institutlar tomonidan o'rganib va tajriba uchun maydonga tashlangan ishlardan, strategiyalardan. Shuning uchun ushnaqangi odamlarga qo'shilmaslik kerak. Qo'shilib, ha barakalla qilavermaslik kerak. Xatoni o'zimizni xatolarimiz, musulmonlarimizni ichimizda, oilamizni xatosi. Uni to'g'rilashimiz kerak. Ha deganda musulmonlarni chaynaydigan maydonga tashlab qo'ymasligimiz kerak. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ummati Muhammadni, ya'ni qiyomatga yaqin o'ta ojiz bo'lib qolishligi to'g'risida hadislarida aytadilarki, xuddi bir taboqdagi ovqatga o'xshab qoladi ummat. Har tarafdan itlar kelib, u ovqatni talab yegandek yeydi ummatni. Shunda sahobalar: "Ey Allohning rasuli, unda kam bo'lamizmi?" deganda: "Yo'q" deganlar. "Ko'p bo'lasizlar, bir bo'lmaysizlar. Tarqoq bo'lamiz." Tarqoqligimizning oqibati shu. Xo'p, qayerda jamlashish kerak desa, u Misrda o'tirib olgan Abdulloh Zufar: "Menga jamlashing kerak" deydi. Turkiyada o'tirib olgan boshqasi: "Menga jamlashing kerak. Amerikada o'tirib olgan meni gapim haq, boshqasi unda" deydi. Bunda mantiqan yaxshilab o'ylab, fikrlab qarasangiz, ularni birortasiga jamlansangiz, boshqalarga nafrat uyg'otadigan fikrga keltirishadi ular. Lekin O'zbekistonda, mana o'zbek millatining muammolari gaplashyapmiz. O'zbekistonda katta jamoaviy musulmonlar, imomlar juda katta xalqni, o'zbek millatining 95%ini oldiga chiqib, din mavzusidagi muammolarni gapirishyapti. Imomlar atrofida jamlanaylik. Eng qulay va eng samarali holat bu. Jamlanishimiz kerak bo'lgan imomlarimizni chaynayapmiz biz. Ya'ni dushman bizni yiyapti, ularning yiyapkanligiga biz oling-oling deb osh bo'lsing deb o'tiribmiz. Dushman mana Albani gapirayotgan gapi bugungi kundagi siyosatni haqiqiy yuzini ko'rsatib beryapti. Butun dunyoda shu o'zi. Dahriy aytayapti: "Imomda iymon bo'lmaydi, iymonda iymoni bor odam imom bo'lmaydi" deyapti. Bu dahriydan chiqayotgan gapning siyosiy og'irligini, siyosiy yuzini ko'ryapsizmi?
Shu gapni musulmonlarimiz gapirib yurgandan keyin o'ylayvering, biz qaysi vaziyatga tushib qolganligimizni. Akbarov Jahongir Akromovich degan birodarimiz, domla dinni xulqi xulqli odam o'rgatgani yaxshimi yoki urushqoq kimni bo'lsa tanimay turib haqorat qiladigan odammi deb savol beryaptilar. Savol yo'naltirilgan savol, xolis samimiy savol hidi ko'rinmayapti bu yerda. Nima uchun? Chunki bu bilan botil toifalarga qattiq gapirishlikka, oldiga to'sishlikka urinish bor. Bu bir, ikkinchidan dinni o'rganishlikda, dinni o'rgatishlikda asos san'at hisoblanadi. Dinni kimdan o'rganamiz desa, san'at asos hisoblanadi. Ibn Sirin rahimahulloh aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam davrlaridan to Usmon radhiyallohu anhu ning qatllari kuniga qadar ummat ixtilofda emas edi. Ummat bir edi. Sahobalar o'rtasida ixtiloflar bo'lsa-da, yechimi bor edi buni. Hamma kimdan din haqida eshitsak, dinni qabul qilaverardik. Lekin Usmon radhiyallohu anhu ning voqealaridan keyin ahli sunna ajradi. Endi aytayotgan odamni kimligiga qaraydigan bo'ldik. U ahli sunna bo'lsa, sunnat ahllaridan bo'lsa, ya'ni ahli sunna val jamoadan bo'lsa, gapini olamiz. Ahli sunnadan bo'lmasa, ahli bid'atdan bo'lsa gapini olmaymiz deganlar. Bu gapni bir qancha ta'riflari bor, shartlari bor. Shulardan bittasi o'sha qaysi masalada ahli sunna val jamoaning ittifoqi bo'lsa yoki ijmosi yoki ko'pchilik shu tarafga, jumhuri shu tomonni tasdiqlagan bo'lsa, o'sha gap ahli sunna bo'ladi. Agar o'zingiz yolg'iz hozir u gapni gapirayotgan bo'lsangiz ham. Jamoat shu degani. Ahli sunna val jamoa deganda o'sha tarixga qaraladi. Unzuru amman ta'khuduna dinakum deganlar Ibn Sirin. Diningizni kimdan olayotganingizga qarang degani. Dinni biz kimda o'qigan, qanday o'qigan, din to'g'risida naqadar uning bilimlari yetarli, bunga qarashimiz kerak. Noma'lum odamlar, trollardan mutlaq dino bo'lmaydi. Umar Turkistoniy deganlarining din haqidagi gaplari ma'nosi to'g'ri bo'lsa-da olinmaydi. Chunki ular yo'naltirilgan odamlar, yo'naltiradi ular. Odamlarning hissiyotlaridan foydalandi. U odam din haqida ham ma'lumoti u qadar emas. Masalan, yaqinda Abdulhamid Fotih degani chiqqan edi. Dindan allomai oxir zamon ko'rinadi, ko'rinishda. Lekin obumaydi uni. Kim u? Kim? Bilmaymiz, ahli sunnadanmi u? Ahli bid'atmi? Ibn Sirin shuni aytibdilar. Endi gapiradigan odamga qaraymiz, deyaptilar. Kim u? Ahli sunna bo'lishligi shart, muhim. Bu o'sha rijol ilmi bor, jarhi ta'dil ilmi bor. Rijol ilmida ulamolar ahli bid'atdan ham hadis olish. Hadis deganda Rasulullohning hadislari tushuniladi. Rasulullohning hadislari sallallohu alayhi va sallam din manbasi hisoblanadi. Dinimizga amal qilishda Rasululloh sallallohu alayhi va alihi va sallamning gaplari bizga manbami? Manba. Lekin buni kim bizga rivoyat qilyotganligiga qaraymiz, deyapti Ibn Sirin. E'tibor beryapsizmi dinning nozikligini? Qalang'i qasang'ilardan din olinmaydi, aytayotgan gapiga qara deyilmaydi. O'sha rijol ilmida ahli bid'atdan ham olsak bo'ladi dinni, hadisni, faqat sharti bor. O'sha ahli bid'at o'zining bid'atiga da'vat qiladigan rivoyat aytmagan bo'lsa bo'ldi. Masalan, shi'alardan hadis rivoyat qilsa, sanadiga qarab turib, demak, hadisning ma'nosida shi'alikka targ'ib bo'lmasa, olsak bo'ladimi desa, ulamolar olsak bo'ladi deydi. Rofiza bilan shi'ani farqi bor. Men ataylab shi'a deyapman. Rofizalardan agarchi bid'atiga targ'ib bo'lmasa ham olinmaydi, chunki ular yolg'onchiligi aniq bo'lgan odamlar. Mana ilmiy asos shular. Endi xulqiga qaraymizmi degan narsa, bular nisbiy narsa. Akbarov Jahongir Akromovich birodarim, nisbiy narsalar. Masalan, amal qilmagan odamning gapini olmaymiz.
u falonchi amal qilmaydi, bu falonchi amal qiladi degan gaplar nisbiy gaplar. Siz xulqi noto'g'ri deyotgan gaplaringiz balki u xulqi to'g'ri bo'lishi mumkin, shar'iy asosi bo'lishi mumkin uni. Bilmaysiz siz uni. Sizga yoqmayapti xolos, sizni tabiatingizga yoqmayapti. Jiningiz suymayapti xolos sizni. Siz aslida jiningizni da'vat qilishingiz kerak, o'rgan deb. Ha, din sohasida qattiq bo'lgan odamlar bo'lgan tarixda. Hazrati Umar radhiyallohu anhu urib momataloq qilib tashlagan. Din haqidagi har turli gapni gapirib yurgan Subayg ibn Isil degan odamni. Urgan, orqalarini qonatib hushidan ketgunga qadar urgan. Tasavvur qiling, oldingizda turibdi Hazrati Umar ayamasdan savalayapti bir kishini. Hazrati Umarning xulqi buzuqmi sizning nazdingizda? Urushqoq odammi? Sizning nazdingizda? Badr g'azotida asirga tushgan odamlarni bitta qo'ymay o'ldiraylik degan Hazrati Umar. Abu Bakr Siddiq yo'q, fidya olib qaytaraylik deganlar. Payg'ambar alayhissalom Abu Bakrning gaplariga amal qilganlar, lekin Qur'oni Karim Hazrati Umarning gapini haq degan. Akbarov Jahongir Akromovich. Birodarim, shu nisbiy u xulq. Xulq amal qilyapti degan narsalar nisbiy. To'g'ri, xulqda barcha ittifoq qilgan narsalar bor. O'sha fahsh gaplar bilan haqorat qilish, tuhmat qilib tuhmatini isbotlay olmaslik yoki har turli fahsh ishlarga aloqador bo'lib ketish, bunga o'xshagan narsalar albatta ular surishtiriladi. Va u o'sha surishtirilgan taqdirda ham uning xulqini, fe'li atvorini misol qilib ahli sunna val jamoaning ilmiy asosiga suyangan hadislarini inkor qila olmaysiz. Olasiz. Olinadi, uni iloji u islomning bir kishida ideal shaxs sifatida shakllantirgan hech kim yo'q. Qiyomatga qadar bunaqa odam yo'q endi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ma'sum, u kishida xato yo'q. Sahobalar saodat asri davrlari fitna boshlangandan keyin bo'ldi. Endi biz ahli sunnadan gapiryaptimi? Shunga qaraymiz. Noma'lum odamlarga qaramaymiz. Taqiyya qiladigan o'zi Hizb-ut Tahrir jamoasining eng peshvo vakillaridanman deb da'vatlarida shuni harakat qilib, lekin yo aslida men Hizb-ut Tahrir emasman deb taqiyya qilayotganlarning gaplarini olmaymiz. Kim u? Kimda o'qigan bilmaysiz. Bu ilmdan gapirishlikka naqadar uning haqqi bor. Qayerda aldayapti oddiy odamlarni? Kimni aldayapti? Uni ajrata olmasak, buni hamma gapini olmaymiz uni. Akbarov Jahongir Akromovich. Bunga yana ancha to'xtalish mumkin, lekin umumiy ma'noda xulq birlamchi hisoblanmaydi. Ya'ni xulq nisbiy u. Siz uni xulqi yaxshi emas deyishingiz mumkin. Lekin aslida xulqi sizdan yaxshi bo'lishi mumkin. Qarashimiz kerak bo'lgan narsa din to'g'risida ahli sunnadan gapiryaptimi, shunga qarashimiz kerak. Azam G'afurov degan birodarimiz fiqhiy savol beribdilar. Erkaklar ham endi assalomu alaykum ustoz. Erkaklar ham yengi uzun kiyim kiyish kerakmi? Yengi kalta kiyim joiz emasmi? Tizza singari tirsak ham avrat hisoblanadi debdilar. Yo'q, undoq emas. Erkaklarda tirsak avrat emas, lekin tizza avrat. Yengi kalta kiyishlik joiz. Lekin afzali o'sha yengi uzun deydi. Buni afzal tariqasi bor. Lekin tirsak avrat hisoblanmaydi. Mana yana Johnson Smith degan ismda bir profil kirib savol qilyapti. Mana sizlarga hozir troll masalalaridagi siyosiy o'yinlarni ko'rsataman. Abdulaziz Mansur rasman omma oldida uzr so'radimi deb ikkita so'roq qo'yyapti. Johnson Smith so'rayapti bu gapni. Johnson Smith
Obamadan borib so'rang, nimaga xalq oldiga chiqib uzr so'ramayapti Iroqni bombalagani uchun? Bushdan nimaga so'ramayapsiz? Johnson Smith, siz kimsiz? Islom ummatining ichiga kirib olib bunaqangi fitna qilishga nima huquqingiz bor? Yo'q, men musulmonman desangiz, Johnson Smith musulmon emas bu. O'zbekcha yozyapti-yu, ha, o'zbekchani o'rganadi Johnson Smithlar, ha, o'rganyapti buni. Shu o'zbekchani o'rganib o'zbek musulmonlarining orasiga qutquv solishlik uchun, adovat solish uchun harakat qilyapsizlar. Siz kimsiz? Sizni nima haqqingiz bor bunaqa gap gapirishlikka? Bu bir. Ikkinchidan, u Abdulaziz Mansur domlamizning aytib qo'ygan xato gaplaridan uzr so'rashlari, rasman meni o'zim bilan ko'rishganimda aytdim buni. Xato gapirib qo'yibman deganlarni men rasman yetkazdim. O'zim rasman degani men o'zim nomimdan yetkazdim. O'zlari chiqib gapirishlari ham bor, inshaalloh uni gapiradilar. Bu sizga nima aloqasi bor, Johnson Smith? Siz nima aloqangiz bor bunga? Afandiga aytishgan ekan. Mahallangizda qo'y ketyapti desa, menga nima debdi? U qo'y sizni uyingizga kirib ketyapti ya desa, senga nima degan ekan. Johnson Smith, sizga nima bu? Bu mavzuga sizning nima aloqangiz bor? Siz kimsiz siz? Sizga qarashimiz kerak. Din haqida savol beryapsiz, diniy mavzular haqida. Bilib olganingiz Negrus hadisi Rasulullohning hadisi emas ekan. Xo'p, juda katta dunyoni fath qilib olibsiz, hamma bilan urushib yuribsiz ekan, qoyil Johnson Smith. Siz kimsiz o'zi? Bu mavzularni o'rtaga chiqib olib bu gaplarni gapirishga kimsiz siz? Kimsiz? Sumalakka tashalgan toshmisiz? Kavlaganda shaqir shuqur qiladigan kimsiz? Mana shu troll kompaniyalarining qilayotgan xiyonat ishlari bu. Musulmon ummati bularning holatidan xabardor bo'lishimiz kerak. Mana shu profildagi odamlarning faoliyati islom dushmanlarining faoliyati ekanligini aytyapman men. Yo'q, bu islomga xizmat qilyapmiz desa bu odamlar. Ko'rsatsin, qanaqa xizmat qilyapti bular. Ko'rsatsin. Yo'q. Mana shunaqangi fitnalarni qilishib, bilib olgan narsasini hamma bilan urushib, to'polon qilib, men haqqi bilaman deb aralashadi. Kimsan desangiz, yo'q. Shuning uchun birodarlar, gapni mart bo'lib qabul qilish kerak. Mart. Aksar musulmonlarimiz mart. Lekin musulmonlarni ichiga kirib olib bunaqangi ishlarni qilayotganlar mart odamlar emas. O'shalarga aytyapman men. Nomardsizlar sizlar, o'sha ma'lum toifalar nomard. Masalan, o'sha Mir Rahmatga o'xshaganlar nomard. Dahriyni O'zbekiston imomlaridan afzal deyapti. Nurbekni, Nurbek Hayitovani O'zbekiston imomlaridan afzal deyapti. Nomardlikda bu. Dahriy unga kerak mana shunaqangi fikrlarini quvvatlash uchun. Bitta fikrda turish kerak. Otarchini tarafini olishyapti. Otarchini, besunnatni, qorni orqada joylashganini. Nima uchun? Menga muxolif bo'lganligi uchun. Dushmanimning dushmani do'stim. Bu nomardlarning usuli bu. Fathulloh degan mana arabcha yozibdilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Arabcha yozibdilar Fathulloh, lekin hurmatli bebashara odamlardan bu kishi ham. Qachon qarasa kirib irshayadilar, savolni qaranglar. Jihod hozirgi kunda farzi ayinmi aka debdilar. Siz damingizni oling uka. Bratishka. Jihod haqida bir soatlik ko'rsatuv qildik. Jihod haqida nechta jonli muloqot qilganman. Bu savolda sizga nima keragi bor? Fathulloh Gulen, nima aloqangiz bor sizni? Pensilvaniyada o'tiribsiz. Nima yozyapsiz butga?
Hojjihod hozirgi kunda farzi ayinmi degan mavzuni hozir gapni boshlasam, yuqoridagi trollarning nomardligi haqidagi mavzu qolib ketadi. Shuning uchun harakat qilyaptilar. Trolling bu. Trolling. Har kim o'zining dardi bilan boshqa odamlarni pachag'i chiqib ketgan holatda ham, "Men unga hech narsa qilmayapti" deyapti-da. Qiziq hodisa shu. Bu bizni yurtimizga kelgan zamonamizning Navaviyi deb nom olgan zot Taqiy Usmoniy Hafizahullohning ayollarini qorni og'rib qopti. Chiroyli gap bu ham. Qorni og'rib qolib, ja ko'p shikoyat qilyaptilar. Doktorga olib bormaysiz meni, qornim og'rib qoldi, undog'idi, mundog'idi deb. Keyin ayollarini doktorga olib borsalar, liftdan ko'tarilib ketayotganda to'xtamas ekanlarda qorni og'riyapti, gapiraverar ekanlar. Liftdan ko'tarilib ketyapsizlar, liftni oynagida 2-mi, 3-chi qavatda shu teng yarmi kuyib ketgan, jizg'ana bo'lib ketgan odamni yotqizib olib ketyapgan palataga. Shunda Taqiy Usmoniy ayollarga qarab, "Sabr qiling biroz. Mana qarang, yarmi yonib ketgan odamlar ham bor bu dunyoda." Desa ayollari, "Ha, uni qorni og'rimayapti-da" dermiş. Hammaning dardi o'zi bilan, ya'ni qorni og'rigan odam shu qorni og'riqligini asosiy dard deydi. Boshqa odam kuyib ketgan bo'lsa ham, endi oddiy-da u kuyibdi-da u deydi. Fathulloh, sizga hozir jihod farzi ayinmi degan savol bu mavzuda nima uchun kerak? Men jihod haqida, jihodning turlari haqida, uning farzi ayin bo'lishligi, farzi kifoya bo'lishligi, jihodning talab jihodi borligi, difo jihodi borligi, jihodning katta jihod borligi, kichik jihod borligi, hadisdagi jihod qanday, oyatdagi jihodning ma'nosi qanday? Qilganman, o'shani bir ko'ring. Ko'rgansiz, yana qaytadan so'rayapsiz. Ixtilof bo'lsin uchun, chunki sizni bilamiz. Oldindan bu trolling qilib yurgan zoti besharaflaridan siz. Alloh subhanahu va taolo sizga yuksak sharaf unvoni nasib qilsin. Sharafsiz holda dunyodan o'tib ketishdan, qiyomatda sharmanda bo'lib tirilishlikdan asrasin sizni ham, sizni atrofingizdagi trollarni ham. Musulmon bo'lsangiz, islomiy usulga keling, o'tiring, yuzingizni oching. Keling bahs maydoniga keling, o'tiring yoki madaniy suhbatga keling, o'tiring. Biz hozir bir joyga mana ofis qilganmiz. Keling mana ofisimga keling. Bir chashka kofeyim bor. Ikki og'iz madaniy suhbatimiz bor. O'tirib gaplashamiz, keling. Nima mavzuingiz bor? Nima muammoingiz bor? Keling. Jaloliddin Nizomov degan bir odamiz. Vaqf fondi kirim chiqim xarajatlari shaffof bo'lishi shartmi debdilar? Menimcha shu shaffof bo'lishi shart. Chunki vaqf fondi bu millatning ehson qiladigan joyi. Ular nima ish qilayotganini ham, kimga nima berayotganini ham vakillar orqali shu qilish kerak. Uni qilishyapti, faqat o'sha oldi berdi narsalarida ochiq shaffof bo'lish kerak va o'zi vaqf tushunchasi biroz hozir nisbiyroq, alhamdulillah, tashkil qilindi. Buni yana oyog'iga bolta urib vaqf ishlarimiz 100 yil davomida dahriylar tomonidan oyoq osti qilinib, vaqf fondlarimiz hammasi rasvosi chiqib ketgan edi. Hozir bu diniy idoramizning vaqf haqidagi vaqf fondini ochganligi juda katta inqilobiy musulmonlarning manfaati o'zi aslida. Boshlang'ich bu. Buni oyog'iga bolta urmasligimiz kerak. Xatolarini ba'zi o'rinlarda isloh uchun to'g'rilab, sekin astalik bilan buni rivojlantirishimiz kerak. Chunki vaqf masalalari musulmonlarning katta fan jabhasi hisoblanadi. Zakot, vaqf ishlari islom nuqtai nazaridan musulmonlarning juda ko'p narsalariga foydasi tekkan. Yo'llar vaqf qilish, bog'lar, yerlar, masjidlar, madrasalar, maktablar, katta-katta inshootlar vaqf orqali amalga oshirilgan. Hozir kichkina yo'l bilan boryapti. Boshlanishi bu. Buni tug'ilmasdan o'ldirib qo'ymasligimiz kerak.
Va albatta o'sha Jaloliddin Nizomov degan birodarimiz to'g'ri savol berdilar, chiroyli mavzuga aloqador. Buni shaffof bo'lishligi yaxshilikka baribir. U joyda taqvodor, xudodan qo'rqadigan yaxshi insonlar borligini bilamiz. Ba'zi birodarlarimiz bor, yaxshi faoliyatlarini boshlada tepasida turishgan edi, keyin ishdan ketib qolishdi ba'zi sabablar bilan. Lekin buni ba'zi xato nuqsonlariga sabab qilib ko'rsatib bo'g'ib tashamasligimiz kerak. Bo'ladi. Xo'p. Ne'mat O Rahimov degan birodarimiz, Abror aka, Sofiya yoki Safiya ismini Muslima qizga qo'ysa bo'ladimi debdilar? Bo'ladi inshaalloh. Sofiya bu sahobiya ayollardan, onalarimizdan birlarining ismlari. Albatta bo'ladi, yaxshi ism. Doston Ergashev degan birodarimiz Abdulloh Zufarni ushlab kelsak bo'lmaydimi domla jajonga tegdi debdilar. Uni ushlab kelish masalasi bizga aloqasi yo'q, lekin uni qo'llab-quvvatlayotgan siyosiy kuchlar bor. O'sha siyosiy kuchlar uchun kerak u. U sayrab turish kerak, musulmonlarning orasiga ixtilof solib turish kerak, musulmonlarni musulmonlarga nafratli, adovatli qilib tarbiyalab turish kerak. O'sha yangi din saviyasida uncha o'rtacharoq bo'lgan yangi dinni o'rganayotgan odamlarni bulg'alab turish uchun u kerak. Uni qo'llab-quvvatlashadi. Bir kun kelib kerak bo'lmay qolgan paytida keyin uni qurbon qilishadi. Mana o'sha haliga yuqorida aytganimiz gapimizni tasdiqlab S Ziza Xon degan profildan yozyapti. Troll, bebashara odam, atrofimizda yurgan real profili ham bor bularni. Troll bo'lib yozyapti, chunki tanimaydi buni, ichimdagi hasadimmi, ichimdagi fasodimmi tarqatib olay degan toifalardan. Bu aytyapti, chunki sizlar haqiqatni gapirmaysizlar har doim. Mullalarning gapi bir-biriga to'g'ri kelmaydi, deyapti. Bu dahriy uslubdagi gap, mullalarni kamsitish, ularni haqorat qilishlikka 70 yil bu ummat chidamay keldi. Biroz chidab qiynalib keldik, lekin alhamdulillah ular go'rga kirib ketdi. Mullalarni qoralagan, mullalarni haqorat qilganlar inalab yotibdi hozir. Qaqqa ko'mishi bilishmayapti bu dahriylarning tuzumini. Hamma yoqqa sastib yotishibdi. Bu bir. Ikkinchidan, haqiqatni gapirmaysizlar degan gap ham u yuqoridagi Akromovichga o'xshagan birodarimiz gapiga o'xshagan nisbiy. Qaysi haqiqatni gapirmaymiz? Haqiqat deganda siz nimani tushunasiz desangiz, bular o'zlari xohlagan gapni gapirmagani uchun haqiqatni gapirgan bo'lmay turaverasiz. Sen haqiqatni gapirmagansan deb turishaveradi. Ular xohlagan gapni gapirganingizdagina al-ana ji'ta bil haqq deyishadi. Xuddi Musa alayhissalomga o'sha sigir qanaqa bo'lsin degan savolni bergan qavmning gapiga o'xshagan. Yoki i'dil ya Muhammad degan odamga o'xshab, payg'ambarga adolat qil deganga o'xshagan. Inil hukmu illa lillah deb Hazrat Ali radhiyallohu anhuga gapirgan odamlarga o'xshagan. Ular xohlagan gapni, ya'ni S Ziza Xon degan trollning xohlagan gapini gapirib berganingizdagina, ay bu domla zo'r ekani haqqi gapirdi deydi. Va bularda shu yuzsizlikning, 200-likning, 600-likning misoli. Rustam to'g'ri yomondir, deyapti. Rustam to'g'ri xulqi yomondir.
Alloh xohlaganda hidoyat qiladi, vaqtini hidoyat beradi deyapti. Rustam bu xohlagan odamda bu. O'shaning uchun u haqida yaxshi gumon qilyapti. Alloh hidoyat beradi. Lekin Abdulaziz domlani nima deyapti? Abdulaziz mulla qanaqasiga ilmli, hadisni yolg'on gapiryapti deyapti. Bu kishi haqida to'g'ri gumon yo'q. 200liklimi? Nimaga Rustamga ko'rayotgan standartingni Abdulaziz domlaga solishtirmayapsan? Men guvohlik beryapman, ko'rib turib gaplashib aytdim, xato qilib qo'yibman deyapti u odam ham. Va u hadis payg'ambar alayhi salatu vasallamga tegishli emas degani u gap yo'q degani emas u. Sahih rivoyatlarda bor. Bor u gap. Ibn Sirindan rivoyat qilingan bu gap Hazrat Aliga tegishli. Ibn Sirin Hazrat Alini ko'rmagan, buni ba'zilar mursal deydi. Ya'ni bu o'rtada roviysi yo'q. Hazrat Ali bilan Ibn Sirin o'rtasida yo'q. Lekin ulamolar aytadiki, Ibn Siringa o'xshagan kuchli odamlar, Ibn Siringa o'xshagan ishonchli ummatning kuchli odamlari o'rtadagi san'atni gapirmay, gapirib to'g'ri sahobadan gapirsa, u ba'zan musnatni singari quvvatga ega bo'ladi. Undan ham quvvatli bo'ladi deydi ba'zilar. Chunki musnatni bu ilmiy istiloh. Musnatning odamlarini hammasini o'rganish sizga qolib ketadi. Ibn Sirin oradagi odamni tashab ketsa, Ibn Sirin aytayotgan bo'ladiki, uni menga qo'yib ber degan bo'ladi. Menga ishonaver degan. Ibn Siringa ishonamiz biz. Fasna'u kulla yawmin fayrus. Hazrat Ali'ning gaplari. Tarixul Kabirda turibdi. Imom Buxoriyning Tarixul Kabirida turibdi shu. Imom Bayhaqiyning Shu'abul Iymonida, Imom Bayhaqiyning Tarixul Sunanul Kabirida turibdi. Turibdi bu. Islom manbasida bor. Ilmni bilmaydi, mana shular bor-ku. Hadisning nimaligini, qanday istilohligini, qanday ishlatish kerakligini bilmaydi. Faqat bilib olgan Rasululloh aytmaganlarini aytdi deb o'rgani uchun shuni ushlab olganda, endi shuni o'zidan men yutaman baribir, meni gapim haq, u Abdulaziz Mansur xato qilgan, adashgan, haqorat qilaveradi. Nimaga shu haqoratni Rustamga qilmaydi? Chunki Rustam bunga kerak. Tabiati bir xil. Ham jins. Bir xil tabiatdagi odamlar. Uyalmayapti-ku deyapti. Yolg'ondan uyalmayapti-ku deyapti. Ha, siz ham 200liklikdan uyalmayapsiz-ku. Siz avvalo o'zingizni isloq qiling. Bu aytayotgan gaplaringizda bitta gapni o'zida ikki xil standartingiz bor. Ikki xil qo'lingizga tarozi ushlab olgansiz. Ha, tarozida dushman deb bilganingizga, siz muxolif deb bilganingizga toshni yengil qo'yyapsiz. O'zingizga og'irlik tortib olyapsiz. Iza kitalu ala nasi yastawfun va iza hum awzanuhum yukhsirun. Odamlarga beradigan bo'lsalar, o'zlari sotib oladigan bo'lsalar, to'la tarozini oxirgacha og'ir qilib oladilar. Odamlarga sotadigan bo'lganda kamaytirib beradilar, yengil qilib sotadilar. Shuna qilyapsiz siz. Bu odamning kimligi noma'lum, beyuz odam, lekin birodarlar, mana shu uslubdagi odamlarga shu dars. Maydondagi nomardliklarda misol shu. O'shuning uchun keltirdik. Abdumalik Hamdamov degan mana birodarimiz, bu kishi ham mana shu o'zi bilmagan, surishtirib tagiga yetmagan mavzusidagi tuhmat bo'xtonlarga ishonib shuni tarqatib yuribdilar. Yuzma-yuz borganlar 15 ga kirib ketdi-yu deb. Asli 15 ga kirib ketishligiga diniy idorani hech qanday aloqasi yo'q. Hech qanday. Diniy idoradan to'ppa-to'g'ri chiqqan, uni boshqa sabablar bilan olib ketishgan, keyin diniy idora u joyda narsa yoz berishlik bilan ayblanib ketdi. Xalq orasiga shuni tarqatildi. Yolg'on gap. Abdumalik Hamdamov birodarim, Toshkentda bo'lsangiz, sizga tashakkur, yuzingiz bilan yozyapsiz. Siz o'sha yuzsizlarning qo'lida qurbon bo'lmang.
o'rganing, mavzuni o'rganing. Noto'g'ri, sizga tarqatilgan informatsiyalar noto'g'ri. Noto'g'ri, Umar Turkistoniy tuhmat qilyapti, bilmaydi u narsani. Mavzuning aslini bilmaydi. Baqir chaqirlarni bilmaydi, o'ttagi haqoratlarni bilmaydi. Kirguncha bo'lgan haqoratlar, chiqquncha bo'lgan haqoratlarni bilmaydi. Ularni kim olib ketganini bilmaydi, hech kim bilmaysizlar sizlar. Bilmagan narsalarga tarqatilgan taxminiy gaplar bilan xulosa qilmaysizlar. Yana qaytib aytaman, Abdulmalik Hamdamov birodarim, musulmonsiz. Musulmonlarni bu ko'pchilikka manfaati, om bo'lgan manfaati, agar imkoniyat tug'ilib qolsa, shunaqa manfaatga imkoniyati bor musulmon do'stlarimizni kamsitishlikdan sizga foyda yo'q. Abdulmalik Hamdamov, sizga buning foydasi yo'q. Mana bu gapingiz bilan menga ham bir ta'na qilyapsiz. Men bilan kelib yuzma-yuz gaplashsangiz 15 sutka men qamatib yuborarmishman sizni. Siz gaplashib ko'rdingizmi men bilan? Yoki men haqimda shunaqa hodisalarni eshitdingizmi? Ta'na qilmang, birodarim. Ta'na qilmang. Maydonda, bahs maydonida rijol bo'ling, erkak bo'ling, mard bo'ling. Yo'q, bu maydonga men yaramayman desangiz kerak emas, chiqmay maydonga. Ringga chiqishga chiqib qo'yib, ro'baro o'yingizdan master sport chiqib qolsa, qochishlikka yo'l topolmay qolasiz. Chiqmang maydonga. Jim turing, qila olmasangiz duo qiling. Bunaqa tuhmat qilmang. Nomart uslublarni qo'llamang. Ravshan Mallayev, assalomu alaykum domlalar. To'lqin akani chiqarib keling qo'lingizdan keyin. Qo'lingiz yetadi deyapti. Qattan bilasiz? Meni qo'lim yetishligini qattan bilasiz, Ravshan Mallayev. Mana haqimda o'zingizdan profil, o'zingizni shaxsiy tushunchangizda profil yasab olib, mendan o'zingiz xohlagan narsani talab qilmang. Meni qo'limdan kelsa hozir, qo'limdan kelsa. Nafaqat u, boshqalarni ham olib chiqaman men. Siz meni yaxshi tanimaysiz, bilmaysiz. Bittasi yozyapti bir kun menga. Meni O'zbekiston 24 ga chiqaring, siz bilan bahslashaman deyapti. Bechora rosa orzu qilgan ekanda, O'zbekiston 24 ga chiqsam deb. O'zbekiston 24 ga men chiqararmishman. Meni bu televideniyaning rahbari deb o'ylayaptimi? Noto'g'ri tushuncha, birodarim. To'lqin Astanovni soddaligidan foydalanib, Rustam uni qurbon qildi. Buni hech kim gapirmayapti. Rustam doim atrofida shunaqa soqol qo'ygan, do'ppi kiygan yoki soqoli uzun ko'rinishida islom siymosi bor odamlarni tortib yurdi. Chunki muammo mavzular ichida bunga o'xshagan muammolardan o'zini qilayotgan ishini diniy tus berishlik uchun foydalandi. Ma'lum edi bu, gapirdik. To'lqin Astanov menga ham ancha haqoratlarni qilib yozgan. Lekin men buni haqoratlari uchun Rustamga tenglamayman. Rustamni singari aferis, Rustamni singari tulki emas edi u odam. Sodda ekanki aldanib ketdi. Unga yaqin farzandi bor ekan. Alloh taolo farzandlarini baxtiga chiqsin. Masalan, mendan bir kishi so'rasa, men u kishini chiqishligi tarafdoriman deyman. Meni munosabatim shu. Meni munosabatim shu. Lekin Rustam jazo olish kerak. Rustam, u musulmonlar uchun eng katta zarar mavzusida shaxmat doskasidagi pechka vazifasini o'tab berayotgan odam edi u. Uni qurbon qilib, uni o'rniga yo otni yoki silonni yoki ferzni olmoqchi bo'lishayotgan edi. Ularning vazifasi edi bu, qo'lidagi masha edi. Turklarda masha deydi buni, o'rtada qo'llanadigan narsa. Tetikchi ham deydi, tetikchini obro'si baland. Bu Rustamlar tetikchilikka yaramaydi. Abdumalik Hamdamov yana ma'lumotni aytibdilar. Bir yuz bittani Shakur aka yozdi. Birorta imomni ko'rmaganman shirk maydonlarida unaqa qilmaylar deb ma'ruza qilib turganini. Bu bizda aybimizmi, Abdulmalik Hamdamov?
siz bir narsani ko'rmagan ekansiz, u bizni aybimizmi? Yoki har bitta imomimizga aytaylikmi, har bitta qilayotgan ishlarini videoga olib, tagiga o'zlarini imzolarini qo'yib, siz pochtangizni jo'natsangiz, pochtangizga jo'natib turaylikmi sizni? Abdumalik. O'ylab gapiryapsizmi? Fikr aytayotgan fikrlaringizda, gapirayotgan gaplaringizda islom madaniyatiga aloqador uslubiga, asosiga suyangan gap bormi? Bu Toshkent viloyatining bosh imom xatibi Xayrulloh domlamiz daraxtlarga latta bog'lab o'shatdan bola so'rab yurgan odamlarga raddiya qilib YouTube'da alohida rolik qildi, Facebook'da ham tarqatildi. Qildi buni. Va bu men yaqinda ko'rganda alohida tashakkur aytib qo'ydim bu kishiga. Hamdarsimiz Hazrat Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning eng yaxshi shogirdlaridan biri edi u kishi ham. Ya'ni yaxshi peshvo shogirdlaridandi. Bu ishni qildi imomlarimiz. O'sha Buxoroda tarqatilgan Naqshband ziyoratgohidagi tutning atrofida ham bu yerda mana bu ishlarni qilish joiz emas deb imomlar yozib qo'ygan edi. Rishotkani qilib qo'yib odamlarni uning yaqiniga yaqinlashtirmaslik uchun u ishlarni qilishyapgan edi. Siz ko'rmayotgan bo'lsangiz, Abdumalik Hamdamov kimda ayb? Agar siz ko'rmayotganingizda uchun ayb bizda bo'lsa, kechirasiz, uzr, men aybimni tan olaman. Meni aybim bor, uzr. Siz ko'rmaganingiz uchun uzr. Kechirasiz, menda ayb. Shunaqa deyishim kerakmi? Sardar Salim biratishga kelibdilar. Zigmund Freudning nabirasi, ma'naviy nabirasi bu kishi. Zerikib ketib qolmagan bo'lsangiz, savolingizga javob berdim yuqorida. Oddiy savol debdilar. Siz o'zi oddiy savollarni berishni yaxshi ko'rasiz. Vaqf rahbariyati Malibu 2 olish haqlimidi, yo'qmi debdilar. Bunga javob berdim. Haqli va haqli emasligi to'g'risidagi gap u rahbarga tegishli gap emas u. Vaqfning rahbari uni olishlikka haqli haqli emasligi unga tegishli emas. Meni shaxsiy mulohazam o'sha Malibu'ning puliga boshqa ko'p mashinalar olsa bo'ladi. Masalan, uchun oddiy Spark mashinasidan bir 5ta 4ta 5ta olsa bo'ladi o'sha puliga. Uni olinsa ko'p faoliyatiga ishlaydi vaqf ishlariga. Va Sardor Salimni islom dini to'g'risidagi bugungi kundagi o'zbek segmenti orasidagi musulmon qatlamni, ya'ni islom muhofazakor qatlamni har doim pastga urishlik uchun fursat poylab turgan odamlardan ekanligini juda yaxshi bilaman. Bu savollarda ham shunga o'xshagan qitmirlikni nazarda tutyapti. Vaqf rahbariyati Malibu 2 olishga haqlimidi, yo'qmi degan oddiy savolingizga yuqorida javob berdim. Endi sizga savol. Vaqf rahbariyati faoliyati to'g'risidagi bunday tashvishlarga sizni aralashishga haqqingiz bormi, yo'qmi? Na qadar haqqingiz bor? Iloji bo'lsa shu haqida ham bir mulohazalaringizni aytdingiz. Ya'ni o'sha vaqfga 300 million pulni berib, qani men 300 million pulim deydigan odammisiz demoqchiman men. Tushundingizmi Sardor Salim? Endi pulni bergan odamlar, musulmonlar, men masjidlardan ham ko'p joylarda berishyapti, zakot berganlar bor, boshqa berganlar bor. Bularning bergan pullarini shaffof ravishda qayoqqa sarflayotganini albatta ko'rsatish kerak. Bu meni vaqf masalasidagi tushungan tushunchalarimdan biri. Lekin hargiz va hargiz ba'zi o'z mas'uliyatiga, ya'ni loqaytlik bilan qarayotgan mas'ullarning sababidan diniy idorani haqorat qilishga hech kimning haqqi yo'q. Diniy idorada Allohning taqvosida yurgan, Allohdan qo'rqqan ancha-muncha odamlar ishlayapti. O'sha joyda din musulmonlarning g'amini, tashvishini yeb turgan odamlar talaygina ishlashyapti ular.
fırsat bo'ldi deguncha imomlarni haqorat qilishlikka urinayotganlar düşmanning tegirmoniga suv quyayotganlar. Buni esdan chiqarmasligimiz kerak. Abdulloh Hayitov 500 yillik tut haqida nima deysiz? Odamlar uni xuddi Ka'ba kabi taof qilishmoqda. Bekorlarni 5000 tasini aytibsiz. Odamlar demang, ba'zi 3 ta 4 ta ahmoq bilmagan, o'zini dinini tushunmagan bir ikkita bolalar, xotinlar, bir ikkita chollar aylanganini suratga olib tarqatishdi. Uni hech kim taof qilmayapti uni. Taof qilinmaydi deb imomlar yozib qo'yibdi joyda. 500 yillik tut u tarixiy yodgorlik xolos. Tarixiy bir monument. Biz uni biz muqaddas demaymiz. Bu tutning hech qanaqa muqaddas joyi yo'q deb yozib qo'yibdi tagiga. Nimaga informatsiyasini ko'pirtirasizlar? Endi Abdulloh Hayitov siz menga javob bering. Yuqorida hadisni botil dedi deb tuhmat qildingiz menga. Botil deb aytmaganimni sizga isbotlaganimdan keyin Malibu haqida mavzu ko'taryapsiz. Nimaga nomardlik qilyapsiz? Nima uchun? Nima uchun ikki yuzlisizlar? Bahsda mard tura olmaysizlar. Ha, to'g'ri xato qilib qo'yibman, kechirasiz deb o'sha kechirimni o'zida qolmaysizlar. Nimaga? Payt poylaysizlar. To'g'ri emas. Yahya Zubayr degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Mani tekkan kiyim qanday tozalanadi? Yoki o'zi kiysa bo'ladimi? Ikkinchi, vaqfga ihsonlarni davom ettirilsa bo'ladimi? Ikkilanishga tushmaylikmi? Ilmingiz ziyoda bo'lsin debdilar. Birinchi savolingizga ko'ra, mani bizning Hanafi mazhabimiz ijtihodiga ko'ra najosat hisoblanadi. Uning ho'li yuviladi. Qurib qolgan bo'lsa ishqalab tashlashlik kifoya qiladi. Chunki mani bu ya'ni qotsa asli uning asli o'zini yo'qotishlik bilan najosat yo'q bo'ladi. Suyuqligi najosat bo'ladi, uni yuvib tozalanadi. Nanadi. Hadis shariflardagi istirob, ya'ni turli xil rivoyatlarning dalolati bizning mazhabning xulosasi shunga kelgan. Boshqa mazhablar najosat demaydi. Bu haqida ya'ni Oysha onamizning o'zidan ishqalab tashab o'qiganlari haqidagi hadisni rivoyat qilishib, mana najosat emas bu degan dalilni keltirib, shuni quvvatlayapti. Mana Zufar bolalari, o'sha tomondagi atrofdagi odamlar. Vaholanki Oysha onamizdan aynan yuvganlari haqida ham hadis bor. Yana o'sha Buxoriyda bor. Sahih hadislarda unisi ham bunisi ham bo'lgandan keyin xulosa chiqarishga shoshilmaslik kerak. Demak, bu yerda mazhab ulamolarining fatvolari, ijtihodlari o'rtaga chiqadi. Biz Hanafiymizmi? Hanafiyga ko'ra qurib qolgan najosat hisoblangan manini aslini ishqalab tashalsa najosat toza bo'ladi. Qurug'i bo'lsa. Suyug'ini yub tashaladi, u bilan namoz o'qisa, ya'ni yub tashagandan keyin namoz o'qiladi. U bilan ma'lum miqdorda dan ya'ni o'sha bir to'r misqoldan ko'proq bo'lsa namoz bo'lmay qoladi. Undan kam bo'lsa afu. Ikkinchisi, vaqfga ihsonlarni davom ettirsa bo'ladimi debdilar. Vaqf masalalarida ihsondan to'xtatilish tarafdori emasman. Shubha, u vaqfga ketayotgan pullar kimningdir cho'ntagiga kirib ketayotganligi yolg'on gap u. Unaqa gap yo'q. U yerda nazorat bor. U tashkiliy jamoa bor, uni tepasida nazorat qilayotganlar bor. Albatta bunda inson o'z atrofidagi yaqinlarini ta'minotidan keyin orttirganidan vaqfga, tasarrufotga, bunga o'xshagan narsalarga berishligi shubhalanmasligi kerak hozirgi kunda. Endi bitta Malibuni, u Malibuni yana qaytib aytayapman. Malibuni vaqfning puliga olmagan diniy idoraning vaqfni ko'magi uchun ajratgan puliga olgan deb ular bayonot beryapti. Qolgan pullarni ham bir taftish qilinib ko'rsatilsa, u chiqsa chiqadi hammasi. U mavzularda bunga o'xshagan narsalarni ya'ni inna zanna la yughni minal haqqi shay'a degan oyat bor.
yaqin zon bilan inkor qilinmaydi. Ya'ni yaqin nima? Aniq ishonchli ma'lumot bo'lmasdan turib gumon bilan hukm chiqarilmaydi. Gumon hozir undan qildimi, bundan qildimi? Biz yaqinni tark qilmaymiz. Yaqin nima? Ihson qilishimiz. Buni amalga oshiraveramiz. O'sha aytganimizdek, o'zi aslida ihsonni eng ma'quli atrofingizga, o'zingizga, yaqinlaringizga berishingiz. Oila a'zolaringizdan, qardosh urug'laringizdan, qo'ni-qo'shnilaringizdan, mahalla ko'ydan berish. Endi shu masalalarda siz yetkaza olmasangiz, unda o'sha vakillar orqali, imomlar bo'lsin, vaqf a'zolari bo'lsin, bular orqali berishlik albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Abdulmalik Hamdamov, sizni men tushunmadim. Sizni umumiy psixologik vaziyatingizni sal tushungandayman. Siz ko'rmaganingiz uchun men aybdor bo'ldim. O'shanga siz ko'rmaganingiz uchun sizdan uzr so'rayman. Abdulhafiz ibn Rashid debdilar. Hech shu siz ham xato qilasizmi? Agar xatoyingizni bilsangiz, kechirim ham so'raysizmi domla? Debdilar. Rosa xato qilishimni kutarkansiz-da. Juda xatolarim ko'p. Oho, qaysi birini aytayin? Va qaysi biridan uzr so'rayin? Masalan, sizni do'stlikka qabul qilganlarim ham xatolardan bittasi. Shuning uchun ham uzr so'rayapman-da. Bunga o'xshagan mavzuga aloqasi yo'q. Shaxsiy shaxsga osiladigan gaplarni gapirganingizni o'qib odamlarga aytib ham xato qilyapman. Sizni bloklamaganimga ham xato qilyapman men. Bu men xatokor bandani kirib olib, siz juda to'g'ri ishlarni qilyapsiz, lekin meni kuzatib o'tiribsiz. Shuning uchun uzr so'rayman sizdan. Yana nima qilayin? Abdulhafiz ibn Rashid. Abdulmalik Hamdamov, e'tibor bersak, o'sha tunganing yoniga ihson qutisini ham qo'yib qo'yishgan. Rasa so'lagingiz oqibda ihson qutisini ko'rib. Rustam Hakimov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, savolim bor edi. Nafl ro'zani kechqurun tutaman deb niyat qilib, tongda uxlab qolsa, shu niyati o'tadimi debdilar? O'tadi. Nafl ro'zalarda kechqurun niyat qilmasdan ertalab turdi, bomdodda o'qidi, hech narsa yemagan, quyosh chiqdi, soat 9 bo'ldi misol uchun, hech narsa yemagan. Men bugun nafl ro'za tutaman desa, o'taveradi o'sha. Nafl ro'zalarda kechqurun niyat qilish shart emas. Lekin kechqurun niyat qilib qo'ydi, uxlab qoldi, bir narsa yemadi. U ro'zasi ro'zaga o'taveradi. Bizda shunaqangi bir tushuncha bor. Ro'zada albatta saharlik qilish kerak degan tushuncha bor. Yo, u insonga sunnat saharlik qilib olishlik, quvvat uchun, ro'zaga sal kuch bilan kirish uchun saharlik qilinadi. Lekin uxlab qolgan bo'lsa, saharlik o'tib ketgan, tong otib qolgan bo'lsa, ro'za niyati bilan ro'zani tutib ketaveradi. Hech narsa yemaydi. U o'taveradi kechqurungi o'sha niyati. Umid Kamilov birodarimiz, yaxshi taklif aytibsiz. Va alaykum assalom, rahmatulloh. Shu taklifni menimcha qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Ahmadjon Hakimjon, baribir jurnalistlarni yengib bo'lmaydi debdilar. Johnson Smith, mavzu Malibu haqida edi menimcha debdilar.
Malibu haqida edi. Malibu'dan keyin siz haqingizda ham edi mavzu. Johnson Smith, ya'ni nomardlar haqida. O'zini otini Johnson Smith qilib qo'yib olib, o'zbekcha gapiradigan neo ingliz, neo o'zbeklar haqida edi. Kimligi noma'lum. Bizga taklif qilib, undoq qil, mundoq qil deydi. O'zi Bushni tarafdori. Bushni askarlari nomini qo'yib olgan. O'sha haqida ketyapmiz. Umid Kamilov degan birodarimiz. Yana bir taklif. Dinimiz va musulmonlarni masxara qilayotgan Dinnur Kamilov. Shuni nomini o'qimoqchimas edim u, o'qilib ketdi. Otarchi, qorni orqada joylashgan. Shunga ham huquqiy chora bormi? Jonga tegdi-ku bu maraz debdilar. Asosan bunga o'xshagan o'shanaqa diniy adovat, nizo qo'zg'ashlik uchun shunaqangi provokativ postlariga fikr yozmaslik kerak, uzoq yurish kerak. Uni qo'yib berilsa, o'sha dahriylar, besunnatlar o'zi qolib ketadi. Unga aralashib, uning postiga aralashaverganingiz uchun u aktivlashib boryapti. Diniy ma'noda uning shariatga, shariatdan ma'lumoti, diniy saviyasi yo'q. O'shaning uchun u bilan din mavzusi bahslashilmaydi. Nima bo'pti? Yo'q, hech narsa, yaxshi. Eshik taqillamadimi? Eshik taqillamadi, qo'shning. Xo'p, birodarlar, suhbatimiz ancha cho'zilib ketibdi. 1 soatdan o'tibdi. Oxirgi savolni o'qiymiz. Hop. Shi'alar va rofizalar haqida dars qilaylik debdilar. Abduvohid Rasulmetov, inshaalloh niyat bor. Shi'alar, rofizalar tarixi haqida inshaalloh gaplashamiz. Abdulloh Hayitov, mana shu dalillardan shaxsiy manfaatlar uchun foydalanishning misollaridan biri. Ilmni shaytondan olishganda payg'ambarimiz rost aytibdi dedilar, deyapti. Bu gap umumiy ma'noda o'sha bir ma'noda o'sha Abdulloh Hayitov kabilarning shayton ekanliklari va trollarning shayton ekanliklarini tan olganlarga misol. Ya'ni biz shayton bo'lsak ham bizdan gap olaver demoqchi. Bu islom ummatining tarixida hech kim gapirmagan gap. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning sadaqa va huwa kazub degan hadislari Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning o'sha shayton bilan bo'lgan munosabatlaridagi suhbatda aytilgan o'sha shaytondan ilm olsa bo'laveradi degan gapni keltirib chiqarmaydi bu hadis. O'sha shaytonning gapi haqmi nohaq ekanligini ajratib bera oladigan shohidning dalili bilan olinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u gapni tasdiqlab bermagunlaricha shaytonning gapi gap sifatida hisobga olinmasdi. Tushunyapsizmi? Ilm bo'lsin deb gapiryapman. Sizga bar ta'sir yo'q o'xshayapti, beta'sir odam ekansiz siz. Lekin boshqalar bilsin. Shunaqangi dalillar bilan odamlarni boshini aylantirayotganlarga bu ilmning aslini bilib qo'yishsin. Shaytondan ham ilm olsa bo'ladi, Rasululloh shunaqa deganlar deb
shaytonga o'xshagan odamlarni gapini quvvatlashlikka hech kimni haqqi yo'q. Payg'ambar alayhi salatu vasallam tasdiqlamaganlarida edilar. U to'g'ri gapni gapirdi, o'zi g'irt yolg'onchi edi demaganlarida uni gapini olinmasdi. Demak, bu yerda shohid kerak bizga. Payg'ambar alayhi salatu vasallam yo'q. Endi har bitta odamni gapini olaveramizmi? Yo'q, shohid kerak bizga. Rasulullohning merosxo'rlari bizga guvoh bo'lish kerak. Bu falonchining gapini olamiz, to'g'ri, chunki bu mana buni gaplarini falon usuliga ko'ra to'g'ri aytibdi deyish kerak. Tushundingizmi? Mana dalilni noto'g'ri talqin qilasizlar. Sizlarga kelib qolsa, kerak bo'lib qolsa, xohlagan narsani hadisdan o'zingizlarga burib, mana shunaqangi qilib gapiraverasizlar va bir ma'noda shayton ekaningizni tan olyapsizlar. Va biz aytamizki, yo'q, sizlar kazzobsizlar. Sizlar tuhmatchi, bo'xtonchi odamsizlar. Sizlarning gapingizni ilmga sop ko'radigan ahli ilmlar guvohlik bersa, keyin olinadi. Sizlarni eshitib, amal qilib ketiladigan saviyadagi yaroqli odam emassizlar. Umumiy xulosa shu, mali bu masalasini aytdik, mojaroni. Bahsda maydonda, "Oy musulmon birodarim, yuzingiz ochiq, ishingiz ma'lum. Kimingiz shafyorsiz, kimingiz dehqon, kimingiz talaba ilmsiz, yana biringiz dizaynersiz, yana biringiz kimsiz? Siz o'zingizni ishingizni qiling. Dinda u munofiq, u kazzob, u basharasi ochildi, uni asli undoq, xalqini it degansan" degan gaplar kerak emas, ey birodarim, kerak emas. Bizni sizni ishimiz emas u. Qo'limizdan kelgan xizmatni qilishimiz kerak. Odamlar qo'lidan kelgan ishni qila olmayotgan bo'lsa, uni ta'na qilmasligimiz kerak. Bizning ishimiz emas u. Biz ular qila olmayotgan ishlarni qilishlik bilan harakat qilishimiz kerak. Siz o'z sohangizda dinni yetuk qilib ko'rsating. Dunyo shunaqa ekanda dunyo. Mana hozir Ukrainada askiyachi prezident bo'lyapti, poshsho bo'lyapti. Dunyo shunaqa. Bu dunyoning va tilkal ayyamu nudawiluha baynan nas deydi Alloh taolo. Alloh taolo bu dunyoni tariqasini shunday aylantirib turadi. Ertaga sizga shu islom ummatining ehtiyoji tushib qoladi sizning sohangizda. Siz bu sohada ummatga taqdim qilishingiz kerak bo'lgan eng go'zal saviyani, eng go'zal raviyani ushlab turishingiz kerak. Unga harakat qiling. Hozir imomlarni gapiraversangiz, buni mavzuga aralashaversangiz, qilishingiz kerak bo'lgan mavzularda ko'p narsada qolib ketasiz. O'z ishingizni qiling. Sizdan o'sha ishingiz haqida ertaga muhtoj bo'lamiz, sizdan so'raymiz. Do'stim, mana bu ish sizning ishingiz edi. Musulmonlar uchun sizga ehtiyoj bor hozir. Bizga shu ishni qilib bering deymiz. O'shanga tayyor turing. Hamma bir ovozdan imomga yopishligi to'g'ri emas. Mana shu narsani tushuntirishga harakat qildim. Men to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Alhamdulillahi robbil alamin bu ummatning ajdodlari qobiliyatli insonlar ekanligini dunyoga isbotlagan, o'sha ajdodlarning avlodi ekanligimiz isbot talab qilmaydigan haqiqat, faqat biz ham o'sha qobiliyatni endi yuzaga chiqarishimiz kerak. Ilm o'qishimiz kerak, shariatni, dinni uning egalaridan eshitib, ularning orqasidan amal qilishimiz kerak va har kim o'zining vazifasida ummatga xizmat qilishlikka harakat qilish kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni shariatga amal qilib borishimizda o'zi ko'makchi yordamchi bo'lsin. Bu diniy idoramiz vakillari, xosatan hazrat muftiy hazratlarini, u joyda fatvo bo'limida ishlayotgan ahli ilmlarimizni, maslahatchilari, ayyubxonaka domlamiz bor, Abduhakim qoraka domlalarimiz, u yerda juda ko'p ahli ilm dinga, shariatga xizmat qilaman deb turgan dardli, g'amli, din uchun tashvishi bor odamlar bor. Alloh taolo ularning harakatlariga o'zi kuch-quvvat bersin va diniy idora tasarrufidagi imomlarimiz, bu zamonamizni qahramonlari deyman shularni. Bular qo'lidan kelgancha millatning, ummatning halol harom masalalaridagi xizmatini qilib turgan odamlar. Bitta yarimta xatoni deb butun boshli peshvo imomlarimizni, islom ummatining peshvolarini haqorat qilish, ularning haybatini ketkizish, ularning obro'siga tajovuz qilish islom nomidan qilinayotgan xiyonatlar bular. Bundan Alloh subhanahu va taolo o'zimizni, yaqinlarimizni, farzand zurriyotlarimizni qiyomatgacha o'zi asrasin. Ulamolarga, imomlarga til uzatgan odamlarning avlodlaridan qori chiqmagan. Ahli ilm chiqmaydi ularning avlodlaridan. Men qorilarni fabrikasi Andijonni biladi ko'pchilik. O'shani ichida qaynagan odam biz bilamiz o'sha hayotni.
o'sha joylarda odamlar o'zi omi bo'lsa-da, o'zi dindan, shariatdan yaxshi bilmasa-da, qorini hurmatini shu darajada hurmatini o'rniga qo'yadikki, avlodidan qori chiqadi. Avlodidan qori chiqmay qolsa, qachondir qaysidir ahli ilmning ko'nglidan qolib qolgan, nazaridan qolib qolganligini sabab deb biladi ko'pchiligi. Bu bor gap bu. Ibn Abi Dunyoning Mustajabud Da'va degan kitoblari bor. Shu kitobda aynan shunga o'xshagan hodisalarni salafdan to o'zlarigacha bo'lgan misollarni keltirgan. Kim ahli ilmlarga tosh otgan bo'lsa, ularga til uzatgan bo'lsa, o'zi va avlodlaridan yaxshi odamlar chiqmagan. Isloh bo'lmaydi ular, chunki ularning muhabbati islohga emas, ifsodga, fasodga. Fasodning atrofida yurgan odam fasodga ro'baro boradi. Alloh taolo bizlarni shunday fasoddan o'zi asrasin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.